Opamiz kelibdilar. Qancha bo'lgan oyog'ingiz bu og'riq chiqib ketganiga? Bir oy bo'lgan. Bir oy bo'lgan. Qayerlarga bordingiz? Kosonga bordim. O'zimiz bitta tabib bo'ya bordi. Yaxshi bo'lmadi. Mana shu yoqqa sizni oldingizga keldik. Oyoqlarni qimlating bemalol. Yaxshi hozir oyoqlar. Yaxshimi, zo'rmi? Ha, yaxshi, ko'z tegmasin. Sog' bo'ling. Iloyim. Mana hozir biz ko'rdik, mana bu yerdan 3 ta barmoq chiqqan. Keyin oyoq tagidan chiqmaydi degan ham ish. Mana oyoq tagidan ham 4 ta barmoq chiqib ketgan. Oyoq betidan chiqmagan, 4 ta barmoq chiqib ketgan. Keyin bu oyoqlari ham chiqqan ekan. Bu oyoq qancha bo'lgan mana bu yerda? Ha, bu 2 bir oydan oshib ketdi, 1,5 oylar bo'ldi. Mana Men Kosonga bordim. Mana oshiq tagidan oshiq chiqib qolgan. Yaxshi, buni og'rig'i kuchi ketdi. Nasib bo'lsa hozir bosdik endi. Bosib ko'rdik, shu nimalar ham bor. Nasib bo'lsa agar mana hozir biz ko'rdik. Bir 2 kun, 3 kun qaraysiz. Agar mabodo qanaqadir og'riq bo'lsa, telefonlashib kelasiz. Agar mabodo og'riq bo'lsa, bo'lmasa kelmaysiz umuman. Mana bu bog'langandi, hech bo'lmasa 10 kun ustiga oddiy aroqni, spirt emas, aroqni qizitib, mana shu og'rigan joylar bilan tay bilan surtib turasiz, 100 gram aroq. Spirt bo'lmasin, aroq faqat. Surtasiz, shu bilan yaxshi bo'lib ketadi nasib bo'lsa. Rahmat. Sog' bo'ling.